Karantin vaqtida xalqning e'tiroziga sabab bo'lgan muammolar bilan avvalgi dasturlarimizda tanishgan edik. Unga ko'ra Namangan shahridagi barcha transport vositalari yo'lkira haqqining keskin ravishda ko'tarib olinishi xalqning e'tiroziga sabab bo'layotganligi aks etgan edi. Demak, biz vaqt o'tib yana red tadbirlarining qanchalik foydali yoki samarasiz bo'lganligi bilan qiziqdik. Dasturimiz davomida mazkur holatning yechimi qanday bo'lganligini ko'rib guvohi bo'lishingiz mumkin. Damas bor, yengil mashina. Hop, Damas. 15 ming Damas. Qoluza, mana bo'lganda borsam bo'lardi. Hop, rostrak, ertaga bolalarni olib qo'yamiz. Ha, bolalarni olib qo'yamiz. Shunday bo'lsa, pachka deladigan bo'lsa, qancha? 5 kishi bo'lasizlar. 5 kishi bo'lsa, centrga. 5 kishi bo'lsa, nima endi gaplashasiz? Telefon nomerini nima qiling? Gaplashasiz. Nech bo'ldi narxini bilaylik. 15 ming Damas 20 ketadi. 5 kishi bo'lsa, javob bersangiz 70 ming olib ketaveradi. Istanbuldan shunday bir yerga to'g'ri keladi. 550 bersin. Yo'q. Yo'q. Ozandi. Nima boraveradi? 6000 dagi. Boz ko'pri yo'q, mana qarsa 60 km oshib yuramiz. Yo'l kira narxlari qimmatlab ketyapti, deb arizam bilan murojaat qilish. Shu murojaatga qanaqa qarish, rostdan ham shunaqa. Biz Shvedvel yashaymiz. Aha. Oldi 2000 dan, hozir 3000 bo'lib qoldi. Aha. Endi keyin ko'cha chiqamiz. Assalomu alaykum, Yangiqo'rg'ondan kelaman. Yangiqo'rg'onda ham oldin karantin paytida 5000 so'mlik ultrada 10000 so'mga chiqqandi. Endi hozir bilmadim, anchadan beri endi keldim. Lekin chiqqan kim mashinamga so'rab chiqaman 5000 danmi deb mikrofonda shu 2 kuncha. Shunda nima javob berishadi? Ha, deyishadi. Akam, G'irvonga yo'l kira qancha bo'lyapti hozir? G'irvonga 3000 so'm berishga 4000 so'm berganlarni olamiz. Ha, siz o'zingiz narxingiz misol uchun kelishadigan bo'lsa. Ha, kelishadimi? Qanaqa? Misol uchun qancha beray deyapsiz, siz qancha aytasiz o'zingiz? Narx qancha G'irvonga borish narxi? G'irvongami? Aha. 3000 so'm olaymiz, 4000 so'm. Ha. Oldin nech billik o'g'a? Oldin karantinda oldin qancha? Karantinda oldin 3000 so'm edi. Aha. Demak, umuman onlayn taksida narx o'zgarmaydi. Bu optika o'zgarmaydi. Ha. Redonga 5000 so'm, mikron ham 5000 so'm, oxirga bossa ham. Ha. Mikron ham hozir hozir ham 5000 so'm. Hozir ham 5000 so'm. Karantin paytida ko'tarilgan ros. Lekin biz hali yo'lovchimizda yurmaymiz. Biz onlayn taksida yuramiz. Bu normal. Bo'pti, 2000 so'm yo'l kira, 4000 so'm bo'pti karantin paytida. Hozir endi mana aytdilar. Men 2000 ga keldim. Taksida endi qilib ketaveradi bo'ldi yo, taksi chaqiradi baribir ham 5000 bizga. Dedim, biz taksida yuramiz doim. Demak, hozirgi holat yaxshi normalmi ha? Aynan, sizda qanaqa holat misol uchun? Avvalgidan yo'l kiralar qimmatlaganmi yoki o'z holicha? O'z holicha. Bosqaruvchi. Ba'zi shoferlar endi har xil odam bo'lganda, ba'zi ochko shoferlar chunki o'zining mashinasi bo'lsa shunaqa qiladi. Ha. Lekin hali dokument bilan yuradigan hujjati bor, ruxsatnomasi bilan yurganda insobdan chiqmagan. Ha. Masalan, men 3000 ga keldim. Ha, boshqalar 5000 ga keldi. O'sha singarimda 3000 oladigani bor, 5000 oladi. Ha. Shuningchun nolmaslik kerak. Mana bugundan avtobus yurgandi. Ha, avtobus. Ham yaxshi natija. Menimcha o'zgarishlar sekin-sekin bo'lyapti. Katta, yashasa bo'ladi. Ha. Zamonamiz tinch, xudo xolasa. Mana viruslar ham ketdi. Ha, xudo xolasa, asta-asta sekin ketyapti, dorilar qo'lma. Asta-asta ochiqlikqa chiqdi, xudo xolasa. Yaxshilik yaxshilik keltiradi. Ha, xudo xolasa. Ha, nolmaslik kerak. Nolisa, ana narsa orqaga ketadi. Albatta. Nolmaslik kerak. Insob bilan deydi. Mana hozir mikronga qanchaga olib ketasiz? 4000 deydi. Aha. 3000 ga olib ketsam, odamni ko'rsatgan ketyapti. Endi men yana qarab turibman. 3000 ga olib ketadigan chiqib qoladi. Ha, ha, albatta. Odam har xil. To'g'ri-da, shunaqa insofsiz shoferlarimiz umuman bilmaysiz-da, shunaqa og'ir kunlarda oilasini yaxshi berib. Hammasi bir xil. 5000 ga ketaman degani ham bor, 3000 ga. Hisobdan chiqib ketmagan. Uzoqi 5000. Ha. 5000 ning og'ini aytaman. Xo'p, yaxshining orasida yomon bor deydi. Aha. Yo'lida yuritgani ham bor, balaroq yuritgani ham bor. Ha. Hisobsizlar ham, hisobliklar ham bor. Aynan, misol uchun siz qatnayotgan manzilga oldin yo'l kira qancha bo'lgan, hozir qancha?
Bizi kendi kilip geçip 3 mingide. Hazır 5 ming burada benimce. Ha 5 ming ya. Bizi kuyor kuramız var mı anne? 3 mingsem öyle. Ha aldın ki falat kanca. Öyle 2 mingsem. Ha hazır 3 mingsem. 2 mingsem ne sen bunlar kadar. Aldın ki 5 mingdi. Özü 4 ming vermedi sen falan değildi. Hayko. Mikroyangı. O değildi. Ha. Yıl daha mesela yok oldu yani. Ha, demek sizde umman yol kırık kımmatlayıp gitken halatlar bir satın mı? Yok, de karantin mahalde, o mi gel çık gitti keçek karantin diyor. Ha. Özü normal değil mi? Demek hazır, hazır yol kırık nakı düştü. Ha, düştü, törmüyü gördü bittik o. Ha. Şimdi törmüyü de ağırga önemeydi mesela, üçü bir yıl önünde önemeydi. Mikroyon bile eski, bir daha kan çeneyelim. Özü normal değil, gördü bittik o. Rahmat cevabı çoğun. Audio Jungle.